Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla Shobiyong videomiz Andijon viloyati Sharxon tumani Xoldanbek Cho'jamol bozoridan bu videomizda sigirlarni, bo'g'ozlarni, qo'nachilar narxlarini so'rab o'tamiz. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga, seshanba sanamiz 11 iyun 2024 yil. Telegramdagi kanalimiz bor. Chorva narxlari deb bosilgan chiqadi. Mana buni qilib bosilgan chiqadi. Chorva narxlari qorot turasimi bor deb qonchilik chorvalar bo'lsa tashab ko'rasizlar, 5 platni tashab beramiz. Xo'sh, deb qonchilik bo'lsa 5 platnik. Ma'lumotni aniq qilib bosilgani kerak. Hamma ma'lumotni aniq qilib yozib tashab qo'yib beramiz. Qani bo'lsam boshlaylik. Oxirigacha kuzatib bosilgani aniq qilib ko'proq mol olishga harakat qilamiz. Qani bo'lsam boshladik. Endi savdolar endi boshlanyapti, xudo xolasa. Endi sekin savdosi bo'lganlarni ko'rib ko'rsatib o'tamiz. Aşı bu hazımız satılıyordu. Onu yarım gün satılıyordu ki yine 400 bin son faydası yine satıldı. Neçen sene tokadık ya? Üçüncü sene tokadık ya? Üçüncü sene tokadık. Yüz iken bir nekip oldu şu mu? Satılıyordu. Az yok alıp alıp taptık ahir bana. Ahire satılgeni 11'ü 9. Bugün üçüncü sene tokadık. Şey aşı bize gerek. Şey karabayı içeride. Günlüğü koyayım bu az şehitlerden. 11 milyon 9. Boyu 1.20 ile 1.25 satı oldu. Çıkadık yon. Bo'g'oz. Nechta pul bo'ldi xonajin? 9 million 150 so'm bo'ldi. Qisqa ekan? Ha, 4 kura. 4 kura ekan? 9 million 150 ming so'm. Nech kilo chiqadi u yerga? Bilmayman, men sotdim. Sotdingmi? Ha. 9 million 150 ming so'mga sotildi. Kuragi 4 kura. 4 ta ekanmi? Ha? 4 ta ekan. Nech kilo chiqadi go'sha yoki o'zi? Taxmin qilaylik. 140 kg mo'ljallanyapti. 4 bo'lak. 4 bo'lakka 140 kg mo'ljallab olingan xunajin. Bo'yi 120 ga yaqinroq, birovga matroq chiqadigan xunajin. Qurbonlikka bo'laveradigan 4 yurak teng bo'lib, 2 yurak xunajlar bemalol bo'laveradilar. Babatay bo'g'ozimiz 6 oylik bo'g'oz 14 millionga sotilibdi. Ikkinchisini tug'adi. Suti yo'q hozir. Bo'g'oz 6 oylik. İkincisini. Mesne özümde kara boğazlardan ikincisini tuğaydı. Boyu 1.30 da trolu çıkardı yuvarlı. 1.30 da trolu. Üzünlü yüzün. On çandırıyım. Bana köşkü yaşıyken. 14 milyon gibi berek yok. Böyle şey yapayım. Arkanı sol. Nabataya sigirimizden satılgen var. 18 milyon 700 bin son. O satıl oradaki o satılgen yani türüp de. Bolası konu özün. Neçinci bolası bu? İkinci bölü aspanı üçüncü. Neçe oldu? 4 oldu. Anlaştık da. Kürek 8 kürek. 6 kürek. 6 kürek yani. Kürek 6 kürek. Kona da üçüncü sene tukaydı 4 oldu. Bu kaç? Sütü çi? Sütü 10'da. Bu barakken de? 10 litre. 12 kürek 10'da gibi lazım. Bu nefte sütü var. 10'da gibi lura dedi. Baytırlı gelmekken. Bu bollara şuna kadar bayt şey yaptı. Akalı şüptü. O iş boyu 1.30. Peki aşırı açıkladı gönü boyu. 1.30 aşırı. Yolasyem anca daha durup boyu. Yolasyem bari 5-6 oldu. Funacı çivet. 18 milyon getirdi. 18 milyon 700 yuan bor. Sotildi. Qiziqqanlarga ozmas qo'sha sotilaveram. Yoki doim bo'lam shunaqalar? Ha, bo'ladi. Nomer aytiladi. 88 li. 978 979 89 89. Eshik qayda? Andijon. Andijonda o'zda. 99 89 yana qo'yib qo'yasizlar. Bo'lib turadi ekan shunaqa mollar. Bunun savdosi bo'ldimi? 40 ta kizet. Endi hozir yetib keldi. Nech pul deyapti? 20 million deyapti. 20 million. Yaxshimiz. Qirg'izistondan kelibdi? Ha. Savdosi bo'lmadimi mana beri? Endi hozir. 20 million. Savdosi endi kelishgan uchun savdosi bo'lmadi hali beri. Ko'rib turamiz. Savdosi bo'ldimi sigirni? Nech pulga bordi? 15. Bolasi xonaji. Bolas xonajin 15 million so'm savdosi bo'lgan. Katta mol ekan o'zingiz nasi? Nasinsaga so'm. Bo'y 1.35, 1.40 atroq. Nechinchi bolasi? Ikkinchi. Sutichi. 10 ta suti bor. 6 kuraydi. 15 millionga bermaysizmi? Ozmas bo'lmi? Ko'proq. Navbatdagi sigirimiz simental parodalar 30. Nech pul bo'lyapti dedingiz? 35 ming. Bo'lyapti hozir. Xonada ham bor? Yo'q. Sutchi aka. 20. 20 litr sut. Yondagi bolasi, birinchi bolasi, bolasi xona uchun, bolasi barobar 5 oylik atrofida.
Ucholi, bolan yaxshi ketdi qilyapti. Ucholi, bunajan. Birinchi, kuragichi buni. Kuragi 4 tami. 4 kurak. Ha, sadosi bo'lyapti. 35 hozir bo'lyapti, 35 mi? Ha. Hozir 35 million bo'lyapti. Xo'sh, katta bo'yi. Baland bo'yi. Buruq 40. Orqasi buruq 45 ham tissakada, orqasi balandroq ekan. Buruq 45 atrofida chiqadigan orqasi. 35 million sadosi bo'lyapti. 20 litr sut. Chetdan kiyim bo'lsa kerak, sirg'alari yo'q ekan, ammo chiroyliroq. Semental ekan. Go'sh ekan jonovar. Qiziqqanlar nomini aytilmadimi? 94-lik. 951. 00 70 kala qoch qo'sizlar. Doim bo'ladi sizdami? Zoqtuzi. Doim bo'ladi. Bolasi sog'. Salomat. Salom. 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 Qarshilar. Davat. Aka, eshik marhamatda. Aloqa chiqib qo'yasizlar. Navbatdagi sigirimiz, buni ham bolasi Simental Shaqaboradan 21 million savdosi bo'libdi. Evasi qonida yo'qmi? Yaxshi o'g'il. Necha oylik? Biroq o'tgan. Bir oydan o'tgan gumoni bor. Bosh xonada qo'yilgan. Bolasi ko'p tursa borasi bor. 6 oy, 7 oy atrofida bolasi ham katta topgan, enasi shved. 21 million so'm savdosi bo'lgan. Bo'yi enasiniki 1.30 ga qaroq, bo'yi 5 tishdan oshiroq chiqadigan sigir. Bolasi ham zadulib bo'lgan. Nechinchi bolasi? 6 kura. Qiziqqanlarga telefon nomerini aytdim. Aytaver. Nomer aytilmadimi? Chiqaverdi. Aytilmaydi. Bolasi ham yaxshi ekan, enasi ham. Bo'lmas. Navbatdagi sigirimiz shved, katta shvedlardan, Qirg'izistondan kelgan ekan, sirg'asi, Qirg'iziston sirg'asi turibdi. 30 million so'm savdosi bo'lgan, katta. Bolasi nima bo'lsa? Nechinchi bolasi ekan? 2-chi. Necha kuragichi? 6 kurak. 8-inchisi yo'q. 6 kurakli yonida bolasi nima bo'lsa, ikkinchisi bolasi ham bor, 10-15 kunlik, ha? Shunaqa. 10 kunlik yoki. Undan ko'p. 10 kunlikdan ko'proq. Ustichi aka. 20 litrga sinov olishga beriladi. 20 litr sut, ikkinchisi 6 kurak 30 million so'm savdosi bo'lyapti. Bermaysizmi 30 ga? Ozmoz qoldimi? Endi nasib aka. Ko'rlarda sharoit qilinadi. Qiziqqanlar nomini aytinglar. 90 li. 288. 388. 39 40. Beshi qayda? Asaka. Asaka stansiyasi oldida deyapti. Dehqonchilikni tirishlikni so'raymiz hozir. Katta mol. Yurtdoshlar. Bo'yi ham shu 1.45 tadrovi chiqadigan. Xo'sh, bolasi ham oyoq qo'li uzun, inasidan kam bo'lmasa kerak bolasi. To'qa qozinga qochib turasizmi? Chiqib qolasiz. Xo'sh, shved ishqovozlariga yoshini aytildi mana. Aloqa chiqasizlar. Tirishlim dehqonchilik. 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 Lekin bo'lib turadi sizda. Aloqa chiqasizlar bo'lib turadi. Bu dehqonchilik bo'lar ekan. Ikkinchi bolasi bolasi nima ovoz? 26.5 savdosi bo'lyapti hozir, ha? 35 million. 35 baho aytilyapti, 26.5 million so'm savdosi. 22-da 22 litr sutga berilaveradi, deyapti bolasi. Bor bir 2 oy atrofida o'pgan shekilli, dadil o'pgan. Enasini bo'yi 1.40. 1.40dan oshiroq chiqadigan orqasi balandroq. 26 million 500 ming so'm savdosi bo'lyapti. Ikkinchi bola 6 kuraklimi? 6 kurak. 4 kurak. Kuragi 4-ta. 22-da beryapti. 22-da 22-ga sanashga beraman. Ha, 27-da deyapmiz sizga. 22-da deyapti. 22-da 5 olib. Buni sizga nima kirdi? 25 qilyapti qo'shnilarimiz. Buni sizning savdosi 25 million so'm savdosi bo'lyapti. Yarimchini qaymoq 20 litr sutga beraman. 20 litr sut, ikki yarimchini qaymog'i bor ko'pidan deganlarga. Bu unaqami? Novos. Novos. Angustdan qochgan. Angus qolgan ekan. Bolasi boshqacha ekan haqiqatda. Bolasi Novos. Angus urug'ini qo'yilyapti ekan. Endi u bo'lishi mumkin chunki ko'p ko'rdik. Bo'yi buniki 1.35 atrof chiqadigan. Ikkala, ikkalasi. Nechinchi sinf tug'adi bu? Tug'di. 3-chi tuqqan ayondagi 3-chi. Yangi 8-da. 8 kun endi bo'lyapti. Qiziqqanlar nomerini aytinglar-da. 91-lik 499. 91-lik 499. 08-44. 08-44. 44-ga aloqa chiqmasdi. Lekin masalalar bor-da. Aloqa chiqib qo'yasizlar, manzil marhamatda. Sinashga ham olinuvradi deyapti ikkalasi sigir. Qiziqqanlarga nomer aytildi. Buni bolasi sizlardan dedi. Omar
Buni 6.5 millionga sotilibdi navbatdagi sigirimiz. Bolasi nima bo'lsa ekan-a? Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. Sutichi. 10 litrga berdim. 10 litrga. 10 litrga mo'mo. Bolasi bu qat. Bola. 3 kunlik bolasi. 4 da. 4 da. Yo'q, bolasi 3 kunlik, 3-chi bolasi 10 litr sut. 17 nech pul dedingiz pulni? Pulni nech pul dedingiz? Pulni nima? 16.5 million bo'ldi. Bo'yi 1.30 atrof chiqadigan chiroqlom bo'lar ekan. Eti ham baland ekan. 16 million 5 bolasi novoz. Ana sigirimiz ham bor, ish qilmoqda. Qani ovoz ko'ramizda. Qani? Ana sigirimiz ham bor. Buni tushyapti. 6 kuray. Bolasi buqa. Bolasi novoz. 4 kunlik. 4 kunlik. Nechinchi bolasi? 2-chi bolasi. Bu nech million bermadingiz? Novoz. Bunisini 13 million 600 ming so'm savdo qilishdi. Eng balandi. Berasiz narsa bermaganingiz. 2.5 bo'lib qolib turibdi hozircha. Ehtiyot ustiga pichi yurib sotiladi. Bo'lmasa shunga. Uyimizda 30 ta bo'g'ozimiz bor. Qatorasiga tug'ib kelyapti. Sigirlar, bo'g'ozlar ham sotilaveradi. Bo'g'ozlar ham sotilaveradi. Yo'q. Ehtiyot pichi. Nomerda aytingiz qanday? Nomerimiz 95lik. 95lik. 810. 310. 30 30. 30 30 ga qo'yib qo'yasizlar, doim bo'ladi. Xo'sh. Dastlabki yana qilib beraverasiz-a? Liboy joyga. Manzil Andijon viloyati Sharxon tumani, O'rtashag'on. Uylarni bilamiz. Bemalol tashlayverasizlar, tashakkurlar. Javob, yo'lingiz yaxshi bo'ldi. Tashlayverasizlar, pullarini kelishaverasizlar. Endi muhimi shu narsani kelishaversizlar ham bo'ldi, lekin kelishgan narsalaringiz uylaringizga boradi. Kelishgan narsalaringizdaligi, boshqa narsa bormasligi, u bormaydi-yu, lekin nimalagina kelishaversizlar ham bo'ldi, muhimi shu. Bolasini ko'p tushunmoq vos, buni ma'lumotlar aytildi, hamma yo'q aytildi. Undan shu qancha deyildi. Bo'yi buniki ham 1.30 atrof chiqadigan ekan, bo'ydor ekan. Yaxshi ekan bu. Nechta suti bor dedi ekan buni? Buni suti. Buni sutini qancha dedingiz? Baho. Sutini qancha? Sutini. Sutini 7 litrga sinab oldim. 7 litrga. Buni uchun qanchaga bermadingiz? Buni uchun qanchaga bermadingiz? 13.6. 13.6 ga berilmagan. Aloqa chiqmasin hozirgi nomerlarga. Telegramlari bor-a? Telegram. Telegramlar ham yo'q, WhatsApp, Telegram ham yo'q. Hamma yo'q bor. Aloqa chiqmasin. Nechmi sotildi? Endi. Cho'jona bor. Ilhom aka nechmi beryapti dedi? 11 million. Bermayapsizmi 11 million 200? Oz mos qoldimi? Mos qoldim. Kuray bormi? Yo'q. O'zi hali. O'zi. Hali kuragi ham yo'q, inasidan xunajin, bolasi ham xunajin, bolasi ham shu 15 kunlik bo'lgan shekilli. Nechta sut beryapti kim? 6 ta bor. Bor, ha? 6 litr sut, birinchi bolasi kuragi yo'q. 5 kunlik bo'lgan. Bo'yi 1.15 bilan 1.20 yoki 1.20dan oshiq bo'lsa ham. 1.20 ni bilasizmi bor-da, bo'yi shunaqa. 1.20 ni atrofida chiqadigan cho'loq narsa ekan. Yaxshi narsa ekan, 11 million. Qiziq qalay nomer aytilmaydimi Ilhom aka? 93lik. 412. 2930 ga aloqa chiqasizlar. Bo'lib turibdi sigirlar-a? Sigirlar bo'ladi, aloqa chiqasizlar. Bo'g'ozlar ham bor, Ilhom aka. Aloqa chiqasizlar. Navbatdagi sigirimiz ham hozirgina sherigi desigan bo'lar. Bolasi lekin boraveri 20 kun 30 kun. Birinchi bolasi. Birinchi bolasi, bolasi birovga yaqinroq bo'lsa kerak. Xonajin. Ha, bolasi? Bolasi xonajin. Inasini kuray bor ekan. Endi chiqdi. 2 kuray endi bo'lyapti ekan. Nechta sut beryapti aka? 6 ta. Beryapti. 6 litr sut. Birinchi bolasi kuragi 2 kuray endi bo'lyapti ekan. Bo'yi 1.20 ni atrofida. Belis minusi bor, ya'ni 1.15 chiqishi ham mumkin. 1.20 dan oshishi ham mumkin. Javobisi kerak ekan. Balandi nechta bilan kirdi? 10 million. 10 million bermaysizmi? Balandi 10 millionga kirgan. Yo'q, chiqmaysiz. Adashibmiz. Navbatdan boshlaveramiz. 23 million savdosi bo'lgan ekan, 16 million emas. Adashib o'chirib olsam kerak endi, adashib qo'yib qo'ysam ham bo'lmaydi. 23 million savdosi bo'lgan, 4-chi bolasi 8 kilo 15 litr sut. Enasi katta mol, yo'g'on, bolasi novoz. 23 million so'm savdosi bo'lgan, 15 litr sut. Bo'yi 1.30 atrofida, 1.35 atrofida. Qiziq qalay nomer aytilaveradi? Ayting. 93lik. 986. 986. 16. 28. 28 aloqa chiqasizlar. Doim bo'ladi bu bolalarda ham. Shunaqa sig'a olaman deganlar yo'q bo'lar. 23 million so'm. Mol yo'g'on. Qapaloq bolasi ham zo'r ekan.
Navbatdagi sigirimiz Qirg'izistondan keyin shvedlardan 18 million so'm savdosi bo'lyapti ekan. 18 million savdosi bo'lgan. 20 tadan oshishi bor, bolasi xonajin deyilyapti. Bolasi xonaj bo'y 120 ta olsa kerak. Shu 120 ta olsa yo'g'onli yo'g'on, bolasi xonajin. Yangi ekan bolasi. Sonom bu shu kunda yetib xatarli. Nechinchi bolasi? Uchinchisi. Kishichi. Kishi 8 ta to'li. Yirik. Yirik katta-katta. 18 ga bermadingiz. Beraverasiz. Ozmas bom. Qiziq qalay nomer aytiladi. Aytoring. 99. 99li. 327. 2104. 2104 ga qochqasizlar. Akada ham bo'lib turar shunaqa mollar. Xolas xonajon. 20 litr sisi bor. Qirg'izistondan kelgan shved. Voy, bagana rog'ul, lekin yelindorligi yelindor ekan. Bo'ldi. Yelini katta ekan. Keti ham yaxshi ekan. Uchali teshirilganda, uchali chiqdi, o'zi uchali qo'ygan ekan. Ana qasi bo'g'o chiqdi. 11 million 800 ming so'mga xonaji. Yuragini bilmadi, yo'q bo'lsa kerak. Bo'yi 125 ta turdi. Chiqadigan. Chunki hammasini bo'g'oqiyapti. 11 million 800. Yuragi yo'q duramna? Hali bo'za shekli. 1.5 yosh bor-a, yosh-a? Dekabrga 2 yosh. O'zingizda tuqqanmi? Dekabrdek. Ha, olgansiz. 11 va 8 ga bermadingiz. Beraverasizmi? Ha, bu molni tekshirganda ko'rganlar bor ekan, uni bo'g'oz emas, qisir deyishibdi. Endi bilmaymiz, bilasiz, ish qiyin. Hali o'rtada biz nima qilmaymiz o'zimizcha? Egasi bo'g'oz yapti, tekshirganda qisir debdi. Dobladi dedi. Navbatdagi molimiz shved, katta shvedlardan. Shaqqa yo'q. 16 million so'm savdosi bo'lyapti. Endi qisirga beraman deb aytishyapti egalari. Nechan sana tug'at qusa? Sutchi buni. 15 litr sut. Havoda tug'sa ikkinchisini tug'adi. Bo'yi 150 ta tug'sa kerak. 16 million so'm savdosi bo'lyapti. Sutchilarni so'raymiz, asosiy bular deb so'ylariga. E'tibor berish kerak. To'lasdan chiqqan. Savollar ya. Bemalol, ha? Nomer aytmaysizmi qiziqqanlarga? Aytilmaydi, yo'q edi. Endi bu bo'g'oz emas deyapti. Qisir bo'lishi mumkin. Kishi 8-inchisi yorgan ekan. 8 yurganda bo'ladi yoki yorgan, katta mol. Kishini ko'rsatib beryapti. Ko'rsatib beryapti.